Bugun Qo'rg'ontepa tumani hokimi senator Ergashev Avazbek Yoqubjonovichning navbatdagi fuqarolar qabuli jarayoniga O'zbekiston 24 kanali Xalq qabulxonalari loyihasi muxbiri Shoira Rajabova tashrif buyurdi. Tumanimiz hokimi muxbirlar tomonidan fuqarolar qabuli va ularning murojaatlarini hal etilishi haqidagi savollarga javob berdi. O'sha fuqaro shu narsaga muhtojmi? Shu fuqaroga shu narsa kerakmi? Buni ko'zimiz bilan ko'rsak Menimcha bu adolatdan bo'ladi. Shu tartibni biz yo'lga qo'yganmiz tumanda. Har bir kelgan fuqaroning murojaati e'tiborsiz qolmaydi. Vaholanki ana shu fuqarolar rahbariyatga ishonch hosil qilish kerak. Ishonish kerak. Qabulga kelgandan keyin u murojaatni nazoratsiz qoladigan bo'lsa, rahbariyatga nisbatan ishonchsizlik paydo bo'ladi. Shuning uchun biz harakat qilamiz, doim shu murojaatni oxiriga yetkizdirib, hal etishga bor imkoniyatimizni sarflab qilamiz. Agarda Bizi tuman miqyosida hal bo'lmaydigan masala bo'ladigan bo'lsa, viloyat hokimiga xat bilan murojaat qilamiz, albatta ijobiy hal bo'ladi. Respublika miqyosida hal bo'ladigan masalalarni respublika miqyosida tegishli vazirliklarga murojaat qilamiz. Bugungi qabuldan qanchalik ko'nglingiz to'ldi? Kimlargadir yordam bera oldingizmi? Bugungi qabuldan mana hozir ko'rib turibsiz, 120 dan ortiq fuqarolarga murojaat qildi. Shundan hozir 60% mana shu joyni o'zida hal bo'ldi. Qolgani muddat qisqa muddatlik mana hafta davomida hal bo'ladigan masalalar 15% masala bu uzoq muddatli. Bular o'sha yo'llarni asfaltlash, shag'allashtirish, bular 1 oy, 15 kun, 20 kun muddat talab qiladi. Buning uchun 60%ini hozir mana shu joyda hal qildik. Endi bizni hozir qiynab kelayotgan masalalar mana fuqarolarimiz murojaatli oilaviy masalalar. Mana hozir ham ko'rib turganingizdek, oilaviy masalani hozir muhokama qilyapman. Lekin men hozir ko'nglim atirjam bu oilani hozir yarashtirib olamiz. Hech qanaqa masala qolmaydi. Sizni mana shu jarayonlaringizdagi fuqarolarning munosabati ko'rinib turibdi. Ularni hammasi sizni qabulingizdan keyin men kuzatdim. Ko'nglari to'lib, yuzlari, ko'zlarida ishonch chaqnab, o't chaqnab qaytib ketishyapti. Demak, aksariyatida men yana mana shu jarayonlarni qabulxonada sektorlarni faoliyatini o'rganib sizga bir minnatdorlik bildirib ketmoqchi edim. Juda ham ko'pchilik fuqarolarimiz ishonch bilan imtiyozli kreditlar olayapti, tadbirkorlikni boshlayapti. Qarz olayotganda ham ertangi kunga ishonch bor. Demak, bugun men mana shu tadbirkorlikni boshlasam, ertaga nimagadir natijaga erishaman deyapti. Bu ishonchni mustahkamlashni, bu ishonchni mas'uliyati sizni va sektor rahbarlarini, barcha mutasaddilarini zimmasida turibdi. Mana shunday xalqqa yukini shu xalqqa muammolarni hal qilishda sizlarga mustahkam sog'liq tilayman. Rahmat. Sog'. Rahmat. Sağ